bismillah alhamdulillah vasalotu vassalamu al rasulilloh vad assalomu alaykumlohi va barakatuh aziz mo'min mu musulmon birodarlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi wa sallam bir hadislarida uchta rad qilinmas duo bor dedilar birinchisi ota ona farzandni haqqiga duo qilsa duosi rad qilinmaydi musofirchilik vaqtidagi musofirni qilingan qilgan duosini rad qilmaydi alloh taolo va uchinchisi ro'zadorning duosi deb hadislarda de, bayon qilganlar kitob o'qir ekansiz yangilik chiqaverar ekan kitob o'qiverasiz ilmingiz oshib boraveradi kitob o'qir ekansiz hayotingiz go'zal bo'lib boraverar ekan bugun man sizlarga ana shu o'qiyotgan jarayonimda go'zal bir namunani yetkazishlikni qasd qildim demak ota onani farzandni haqqiga qilgan duosi ijobatligi to'g'risida hadis eshitdik keling dalil o'laroq qur'on oyatlariga qur'ondagi payg'ambarlar qissalariga nazar solaylik ibrohim alayhissalom qattiq bir qiyinchilik qavmlarini e, da'vat qilsalarda islomga kirmaganliklaridan keyin shomga o'tdilar va robbilariga duo qildilar robbi habli mina solihin robbim solihlardan ato ya'ni farzand berar ekansan o'g'ilmi qizmi solihlaridan bergin deb duo qildilar mana shu joyga ham muhim e'tibor berishimiz kerak ba'zida farzand ber deb duo qilamiz ba'zida betarbiya bo'lishi mumkin axloqsiz bo'lishi mumkin yo'q albatta ota ona farzand so'rar ekan solihlardan deb ibrohim alayhissalom kabi so'rashligi bu islom talabi hisoblanadi alloh taolo ala ibrohim alayhissalomni duolarini ijobat qilib to'qson yoshlariga yetganlarida ala. ismoil alayhissalom ato qildi alloh taolo ismoil alayhissalom haqiqatdan solih farzand edi nafaqat kelajakda payg'ambar bo'ladigan yoshligidanoq otalariga itoat qiladigan farzand edilar alloh taolo ko'p o'tmasdan ishoq alayhissalomni ham ibrohim alayhissalomga zurriyot o'laroq ato qildi demak ibrohim alayhissalom ota bo'lib duo qildilar duolari ijobat bo'lib alloh solih farzandlardan ato qildi farzandlar ato qilingandan keyin ibrohim alayhissalom endi duoni to'xtatib qo'ymadilar duoni davom ettirdilar o'zi aslida farzandlari haqlarida qilingan duolari ko'p shundan bittasi au e billahi minash shaytonir rojim رب جعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء يانا يعني بركارة كوريما رب جعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء إبراهيم سورة سنين قرقن آيات ده وشبو آيات آه بز اقيان آيات كيان مانا شنو وزنگيز يواتلا إن شاء الله بنا سببيات لرنو حاضر شو يا ربي meni va zurriyotlarimni namozni to'kis ado qiluvchilardan qilgin robbim duomni qabul qilgin deb ibrohim alayhissalom najot qildilar alloh taolo ibrohim alayhissalomni farzandlarini haqlariga qilgan duolarini ijobat qildi farzandlari hammalari ibodatli bo'ldi nafaqat ibodatli namozni to'kis ado qiladigan balki xalqni ibodatga chorlovchi da'vat qiluvchi payg'ambar darajasiga yetdilar demak sizu biz ota ona bo'laroq farzandlarimizni haqqiga mana shu duoni qilishimiz kerak birinchidan yuqoridagi hadis bekorga aytilinmadiki biz ixlos ila payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarga inonib farzandimizni haqiga qilgan duolarimiz ijobat bo'ladi degan umidni va albatta mana shu ibrohim alayhissalom kabi farzandlarimni o'zimni ham zurriyotimni ham namozni to'kis ado qiluvchilardan qilgin deb duo qilsak inshaalloh farzandlarimiz ibodatda mustahkam bo'ladilar kitobda rivoyatlardan biri keltiriladi bir onaxon aytib beradilar farzandim qizim o'n bir yosh namoz o'qita olmayman yo urushishim kerak yoki koyishim kerak bir kuni ana shundoq holatlardan biri sodir bo'lib urushdim koyidim mani majburligi majburiyatim bilan qizim xonasiga namoz o'qish uchun kirib ketdi deydi ortidan qani nima qilar ekan deb qarasam qizim joy namozni yerga to'shadiyu lekin namoz o'qimadi bir muddat o'tgandan keyin qizim chiqdi oldimga va dedim namozingni ado qildingmi qizim dediki onajon namoz o'qib oldim beixtiyor jahlim chiqqanidan qizimni yuziga bir tarsaki tushirdim deydi qizim yig'ladi men ham yig'ladim o'zimizga kelgach yana qizimga ollohim bu namozni farz qilgan qizim buni o'qishing kerak bo'lmasa buni jazosi bor qiyomatda man sani hech qanday narsa bilan qutqara olmayman sani bu najot yo'ling deya qizimni qanchalik davat qilmayin namozga hech muhabbat bilan qalbini o'qimadi deydi bir kuni bir dugonam kasal bo'lganligi uchun borib ziyoratiga bordim o'tirib suhbatlashib o'tirgandik namozga azon chaqirilib qoldi deydi shu vaqtda u yoqdan bu yoqdan qizi o'g'illari chiqdida jamoat bo'lib namoz o'qishdi deydi man dedimki mashaalloh qanday ham go'zal farzandlaringni namozga chiqinglar namoz o'qib olaylik demasang ham hammalari o'zlaricha kelib joy namozlarini tashlab namoz o'qidilar bunga qandoq erishding deb so'radim u ayol dediki man oila qurmasimdan oldin ibrohim alayhissalomni duolarini o'qiganman va mana shu duoni qilar edim biz yuqorida zikr qilgan oyatni o'qib berdi va min zurriyati robbana va taqabbal q mana shu duoni oila qurmasimdan oldin ixlos bilan duo qilardim ya'ni ertaga oila qursam farzandlarim namoz o'quvchilardan bo'lsin derdim va bugun farzandli bo'lgan bo'lsamda hali hamon bu duoni davom ettiryapibman deb manga aytib berdi man dugonamni uyidan katta bir dars bilan qaytdim va ixlos bilan rasululloh sallalohu alayhi vasallamning gaplariga ishonib ibrohim alayhissalomning duolarini men ham qalban duo qildim va farzandlarim o'zlari endi namoz o'qiydigan bo'ldilar urushmasam ham koyimasam ham urmasam ham namoz o'qiydigan bo'ldilar hatto bugun shundoq bir holatga keldimki haligi man majburlab o'qitadigan qizim endi bizni bomdoddan oldin turib onajon bomdod vaqti bo'ldi uxlab qolmang deb hatto namozga turg'izaydigan bir holatga keldi men bu duoni ibrohim alayhissalomning duosining barokotini hayotimda ko'rdim deb aytib beradilar demak azizlar bugun hammamizda ba'zida shundoq bir holat bo'ladi farzandlarimizni toki biz ularni ey namozingni o'qib olmaysanmi demagunimizcha beparvo bo'lib qoladilar lekin ha deb urisha olmaymiz demak eng yaxshi yo'li ixlos bilan muhabbat bilan duo qilib alloh taolodan so'rasak inshaalloh duolarimiz ijobat bo'ladi va farzandlarimiz biz aytsakda aytmasakda biz bo'lsakda bo'lmasakda o'zlari ollohni farz qilgan ibodatlarini qoyin qilar ekan allohdan so'raymiz ibrohim alayhissalom kabi bizni va bizni zurriyotlarimizni namozni to'kis ado qiluvchilardan qilsin sizlarni ham ixlos bilan kelajakda qiladigan duolaringizni alloh ijobat qilib farzandlaringizni ibodati bilan ko'zlaringizni quvontirsin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh